Kunlardan bir kuni Dovud alayhissalomni yoniga bir onaxon kelibdi. Yoshlari katta bir onaxon kelibdida: "Ey Dovud, Olloh odilmi yo zolimmi?" debdi. Dovud alayhissalom: "Albatta, Olloh odil", desa, "A nega unda bo'lmasa meni urchug'im bilan ipimni bu chorloq chag'alay olib qochib ketdi? A men u urchuq bilan ip egirib bola chaqamni boqaman, tirikchiligim shu bilan. Bu endi urchuqni qayerdan topaman, ipni qayerdan topaman? A odil bo'lsa, nega menga zulm qildi?" debdi. Dovud alayhissalom bu ishda bir hikmat bordir deb endi boyagi onaxonni uyiga javob berib, ko'p o'ylabdida endi nega bu masalani ko'p tushunib. Oradan vaqt o'tgandan keyin u yerga kemada tujjorlar kelibdi. Tujjorlar kelib, Dovud alayhissalom yonlariga kelib: "Bizni nazr qilgan bir nimamiz bor edi, pulimiz bor edi, shuni sizga bersakda, siz buni ehtiyoji borlarga bersangiz. Mana 100 tillo nazr qilganmiz, shuni bersangiz. Buni bir hikoyasi bor, buni hikoyasini sizga aytib beramiz. To'fon bo'lib qoldi, dengizda kelarkanmiz, bu kemamizga suv kirishni boshladi. U qilsak bo'lmadi, bu qilsak bo'lmadi, hech imkonni topolmayapmiz. Keyin o'tirib hammamiz bitta choramiz qoldi: yo Rabbiy, bizga o'zing yordam ber, bizni qutqargin. Agar sen bizni qutqarsang, biz mana shuncha pulni nazr qildik, o'zing bizga yordam qil", dedik. Oradan ozgina vaqt o'tib, bir chag'alay og'zida bir urchuq bilan ip olib keldi. Biz boyagi urchuq bilan ipni teshikka shunday aylantiruvdik, joyiga tushdi. Shunday qilib qutulib qoldik. O'shaning uchun mana shu nazr qilganmiz, shuni egasiga bersangiz degan ekanda. Keyin Dovud alayhissalom boyagi onaxonni yonlariga borgan ekanda: "Men sizga aytmovmidim Olloh odil deb? Odil bo'lmasa, dengizni o'rtasida seni rizqlantirib qo'yarmidi?" degan ekanda. O'shaning uchun biz hayotimizda yo'qotayotgan narsalarimiz uchun, inson yasharkan nimalarnidir yo'qotadida, topadi, yo'qotadi. Ana shu yo'qotayotgan paytlarimizda ko'p fig'onimiz falak bo'lib, nadomat chekib, isyon qilmasligimiz kerakda, chunki u yo'qotayotgan narsamiz balki biz uchun xayrli bo'lishi mumkinda, bizga u yaxshilik bo'lishi mumkin. O'shaning uchun rozi bo'lish kerakda, taslim bo'lish kerak, ya'ni Allohga taslim bo'lish kerak. Bir hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, agar sizlar Allohga haqiqiy ma'noda tavakkul qilganinglarda edi, ana shu qush ertalab qanday uchib ketib, kechqurun qorni to'q holatda uyiga qaytayotgan bo'lsa, sizlarni ham Alloh shunday rizqlantirib qo'yardi, degan ekanlarda. Masalan, bir sherni xolesterinim ko'payib ketib qoldi, dieta qilishim kerak deganni eshitganmisiz? Yo hech bo'lmasa bir zooparkdagi o'sha sherlarga qaraydigan doktorlar falon sherni xolesterini ko'payib ketib qolibdi, sal dieta qildiraylik buni deganni eshitganmisiz? Yo ko'rganmisiz? Bunaqa voqea bo'lishi mumkinmi? Mumkin emas. Nega? Chunki u sher qorni och qolsa ovqatlanadi, to qorni yana ochguncha yuraveradi. Обед qilishim kerak. Kechki ovqatni yeyishim kerak, tongda uni yeyishim kerak, tushlikda buni yeyishim kerak, go'sht yemaganimga uncha bo'ldi, osh yemaganimga buncha bo'ldi deydimi? Demaydi. Uni faqat biz deymiz. O'shaning uchun bizda xolesterin ham ko'payib ketaveradi. Ya'ni bu qorin g'amini biz qorin to'qligida ham qilamizda, muammomiz shunda. Hayvonlar faqat qorni ochganda qiladi u g'amni. Qorni to'qligida bir sher qorni to'q bo'lsa, yoniga borgan jayronga ko'z olaytirmaydi. Insonda u faqat qorin to'qligida ham yeyman deydigan. Ozgina taslimiyat, ozgina xotirjam bo'lish kerakda bu masalalarda, chunki Olloh va'da qilyapti, chunki payg'ambarimiz aytganday, haqiqiy ma'noda tavakkul qila olsak, shu qush qanday ertalab och chiqib ketib, kechqurun to'q qaytayotgan bo'lsa, biz ham shunday bo'lamizda.